Mehribonim, jonim dadam. Tashvishlari bilan ovora bo'lib, sizni har kun bir quchib aytishi kerak bo'lgan so'zni aytolmagan esi yo'q o'g'lingizni kechiring. Dada, keling, sizni bir bag'rimga bosay. Sizni judayam qattiq yaxshi ko'raman. Borlig'ingiz bizlarga tortiq. Kimim bordir padardan ortiq. Hol so'rmadim o'zimdan ortib. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Bo'g'zimga ne tiqildi shu dam. To'xtatolmas ko'z yoshin odam. Jon dadama, mehribon dadam. Sizni juda yaxshi ko'raman. Jon dadama, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtargina xokisor odam. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadama, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtar dadam, xokisor dadam. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Shu mana fursatdan foydalanib bu 2 yoshga baxt tilayman. Shu hozir aytganday kelajagi bularning obod bo'lsin, yo'llari ochiq bo'lsin, tabishlari, har bir bosgan qadami muvaffaqiyatli bo'lsin. Shu yerdagi o'tirgan mana mehmonlarga ham shaňырaqlarında, семья larında baxt tilayman. Hammalarining jiynagan tergan mol dunyolari, tabishlari shunday to'y tomoshalarga sarf qilsin. Hammangizga rahmat. Xudo xohlasa to'ylarda ko'rishamiz. To'ylar bo'lavergan. Elimiz, yurtimiz obod bo'lsin, tinchlik bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Balo battardan musulmon xalqi omon bo'lsin. Hammasi o'ylagan yaxshi niyatlaringizga yetinglar. Diqqatlaringiz uchun rahmat. Kelgan mehmonlarga da hurmat qilib kelganlaringiz uchun katta-katta rahmat aytaman.